Assalomu alaykum. Xalq tabobati ko'rsatuvi yana efirda. Ko'rsatuvimiz ijodkorlari bilan Buxoroga qilgan xizmat safarimiz davom etmoqda. Bugun ham salomatlik borasidagi savollarimizga aynan mana shu zamin tabiblaridan javob axtaramiz. Ko'rsatuvimiz mavzusi mitti tabibchalar, ya'ni zuluklar haqida. Tabi bitta joyda turib qolish kerak emas. Har doim izlanishda bo'lish kerak. Qombosimimni tushirishda ko'p qiynalardim. Shuni maslahat beganlarida men keldim. Gaymarit kasalligidan zulluk orqali butunlay xalos bo'lish mumkin. Oyoqlar qattiq og'rir edi. Shu yoqqa kelib zulluklarni qo'yib, og'riqlarni yo'qotdi. Qayerga ketganini bilmay qoldim. Azizlar, biz Buxoro safari davomida sizga bu yurtning eng sara tabiblarini tanishtirishga harakat qildik. Bugungi dasturimizda esa ustoz-shogird an'analarini munosib davom ettirib kelayotgan tabiblar Nuriddin Qobilov va Shohista Saidova bilan birgalikda virudoterapiya mavzusida ko'rsatuv tayyorladik. O'zim meditsina sohasida tahsil olganman, hamshiralik ishi yo'nalishimda zulluklarni ko'rgandan keyin tabobat yo'nalishida ham o'tib ketdim. Hozir ham tabobat, ham tibbiyot yo'nalishida ishlayapman. Ustozim Atoka Kenjayev, katta ustozim, ulardan keyin Qobilov Nuriddin aka, menga shular ikkovlar ustozlik qilgandilar. Haligacha ham ustozlik qiladilar. 10 yil bo'libdi zulluk sohasida kirganimni, haligacha ham ustozlarim ko'maklarida ishlayapman. Biz mana shu klinikamizda girdoterapiya bilan ishlaymiz. Endi girdoterapiya deganda biz zulluk qo'yish, hijoma qilish. Bu endi eramizdan oldingi davrlarda ham bu kasalliklarni davolash prosesslari bo'lgan. Mana endi bugunga kelib tibbiyot bilan tabobat hamkorligida bu ish yuzasidan katta ishlar olib boryaptilar. Xo'sh, biz birinchidan bahor kuz oylarida buni kasalliklarni davolash emas, oldini olish maqsadida insult, infarkt, xo'sh, barcha kasalliklarda bu zulluk qo'yiladi. Endi kasallikni davolash uchun biz yil davomida doimiy qo'yamiz. Bahor oyida, aprel, may oylari, kuz oyida, sentyabr, oktyabr oylarida buni shu kasallikni oldini olish maqsadida qo'yiladi. Mana bu yoz oylarida, qish oylarida biz kasallikni davolash uchun qo'llanamiz. Biz endi mana bu kasbni o'rganishda bizni ustozimiz Atoka Kenjayev, Hamid aka Ahmedov, u kishi Toshkent shahrida ishlaydilar. Shulardan Uil Mobile'da o'rganib 2006-yildan biz faoliyatni boshladik. Shavkat aka Jerayev bilan. Shundan keyin 2011-yilda mana bu qizimizni ishga qabul qildik. Bu endi mana shu zulluk qo'yishni, hijoma qilishni barcha qiyinchiliklarga chidab shu yo'lni chiroyli qilib o'rganib oldi. Hozirgi paytda mana bu klinikamizni ham biz tabobat, ham tibbiyot yo'nalishida ochganmiz. Bizda fizioterapiyalar, kunduzgi davolash, shu bilan birgalikda zulluk qo'yish, hijoma qilish bor. Mana shularni barchasini mana shu shoxda bilan birgalikda bajaramiz. Xalq tabobatining mashhur va samarali yo'nalishlaridan biri girudoterapiya, ma'lum bir kasalliklarni dorivor zuluklar bilan davolash usuli sanaladi. Uning tarixi 2000 yildan ko'proq vaqtni o'z ichiga olgan bo'lib, qadim Yunoniston, Hindiston, Misr va Xitoyda ham zuluklar bilan davolash mashhur bo'lgan. O'sha zamonlardan beri zuluklar yordamida yurak muammolari, bosh aylanishi, nafas qisilishi, bepushtlik kabilar davolab kelingan. Bugungi kunda esa
Zuluk rasmiy ravishda dorivor sifatida ham tan olinib, ko'plab mamlakatlarda dori vositalari reyestriga kiritilgan. Zuluklarimiz bilan ishlash qiyin. Nozik, qishda sovuqdan asraymiz, yozda issiqdan asraymiz. Agar salgina tabi nozik bo'lsa, hid bo'lsa, zuluklarimiz chaqmaydi. Bemorlar ham, biz ham urinib qolamiz zuluk solishga keyin. Zuluk to'g'risida nashriyotlarimizdan chiqqan kitoblarimiz juda ko'p. O'zbek tilida ham, rus tilida ham kitoblarimiz bor. Shulardan o'qib, ustozlarimdan qolgan bilimni yana ulardan olishga harakat qilaman, qilyapman. Tabiatda zulukning 300dan ortiq turi mavjud. Tibbiyotda esa maxsus yeruda turi bir necha yuz yillardan beri qo'llanib kelinadi. Shuning uchun ham zuluk orqali davolash yeruda terapiya deb yuritiladi. Bu muolajada odam tanasidagi maxsus akupunktur nuqtalarga zuluklar qo'yiladi. Zuluklar mazkur nuqtalarga yopishib olib, 40-60 daqiqa mobaynida qon so'radi. Qon so'rib bo'lgach, o'zi teridan tushib ketadi. Zuluklar muolaja uchun maxsus ko'paytiriladi va mutlaqo steril darajada bo'lib, bittasi faqat bitta inson uchun qo'yiladi. Zuluk qon so'rgan joydan 12-16 soat davomida biroz qonash kuzatilishi mumkin. Men ana 4-5 yildan beri qon bosimim azob berib, ana bu 4-chi o'g'limni yengil bo'lgandan keyin ko'p aziyat chekdim. Bu uchun nima qilishni ham bilmay, har qayerga murojaat qildim. Shu jonimdan og'riq o'tgani uchun ahd qildimki, o'zim kelib shu yerda lechenie olib, bir davosini ko'ray deb. Keldim, yo'q yaxshi, birinchi muolajada menda 4-ta nimamda qo'yishdi. Muolaja oldim. Zulukni foydasi katta, foydasini ko'rdim. Yaxshi, men qancha ukol dori olgan bo'lsam ham, lekin buni foydasi kattaroqligini yordami tegishligini ko'rdim, o'zimga ishondim. Hozir yaxshiman, juda ham yaxshiman. Nima nastroyeniyamda, gapirish, odamlar bilan aloqa, masalan, nima o'zimni ish faoliyatim, harakatchanlik bo'lganligim hech nima yo'qmasdi, bosh og'riq ko'p bo'lib turardi. Tez yordam chaqirtirib, postoyanni ukolda man davleniyamni o'sha qon bosimimni tushirishda ko'p qiynalardim. Shuni maslahat berganlarida men keldim, ko'rdim. Yo'q, xudoga shukr, hammasi yaxshi. Bu kishi bizada kelganlarida oyoq og'riq bilan keldilar. Shuning uchun tizzalardan zulluk qo'yamiz. Oldin spirt bilan tozalab, keyin esa spirt nusdan suv bilan tozalanadi. Sabab mana shu yoqdagi infeksiyalarni artib tashlash uchun zuluklarimiz tezroq chaqadi keyin. Zuluklarimiz har xil hidlarni yoqtirmaydi, tozalikni yaxshi ko'radi bular. Shuda osteoxondroz kasalligi borligi sababli bularda 4 dona zulluk qo'yamiz. Zuluk chaqish jarayonida organizmda zuluk chaqqan paytda og'riq ozgina bo'lishi mumkin. Keyin zuluk chaqqanning atrofi sal qizarishi mumkin. Qonni quyuqligiga qarab 40 minutdan 2 soatgacha turadi zuluklarimiz. Qon suyuq bo'lsa tezroq chaqib olib, qon so'rib tushadi. Ha, ba'zi bir kasallarimizda allergiya berishi mumkin bu narsa zulluklarimiz.
şişlerimiz bölüldü. Zülük çakkan joyda kıç şiş bölüldü. Bunda ekolatlarda diazolin tabletka içi olsalı ötüp gitardı. Zülük koyganımızdan keyin bemorlarımızga 40 minuttan 2 saat geçe iş jarayonu bölüldü. Bunda zürlük özüden gurudin modasını yuboradı, tarkibde giparin bor, şuna hisobda qonni suyultiradi. Şu yerdeki, şu sohadaki keraksiz qonlarni zürlükimiz oladı sür. Jarayonni yaxshilaydi. 120 xil zulugimizning tarkibida moddasi bor. Shu fermentlarning hisobida qon aylanishini yaxshilab, organizmga yengillik beradi. Zülüklarımızla bir saat, bir yarım saatte kaldıramız. Qachonki qonni surib bo'lgandan keyin o'zi tushib qoladi. Zülük tushgandan keyin qonlarni obrabotka qilib hammasini perevazka qilib qo'yamiz. Bemorlarimizga 3 kungacha sovuq suv ichish mumkin emas. Achchiq, shur narsa, qovurilgan narsalar yeyish mumkin emas 3 kungacha. Zülüklarımız bitta bemorimizga bir dona özida ishlatiladi. İkinci marta ishlatish mumkin emas zülüklarimizni. Faqat mutaxassis qo'ysa zülüklarimizni aniq joyiga, tochkasiga qo'yib biladi. Uyga borib qo'yadiganlarimiz tomirga tushib qolsa qon ko'p ketib, aks ta'sir qilishi mumkin. Yerga kelib Shohistaxon tabib bilan tanishdim. Oyoqlar qattiq og'rir edi. Shu yoqqa kelib zuluglarni qo'yib, og'riqlarni yo'qotdi. Qayerga ketganini bilmay qoldim. Bir haftalar oldin kelib ketuvdik. Zuluglarni qo'yib ketdik. Ana o'zgarishlar bo'ldi. Yana bugun keldik. Lichene olishga bir to'rtta zuluglarni qo'ydik. Xudo xohlasa yana kelib bir kurs lichene olib ketamiz, nasib bo'lsa. Bu bemorimizda qon bosimi yuqori bo'lganligi sababli buyin sohasidan zulluk qo'yamiz. Birinchi martasiga 5 dona zulluk qo'ysa bo'ladi. Bundan oldin zulluk olganlar bu bemorimiz.
qon bosimi kasalligimizda 300 donagacha zulluk o'sala bo'ladi. Mana 5 dona zulluklarimizni qo'yib bo'ldik. Azizlar, ko'rsatuvimizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Buning uchun quyidagi manzillarga murojaat qiling. Shohstapa zuluklar haqidagi ko'proq ma'lumotlarni qayerdan olasiz? Kundan-kunga bilimlaringizni rivojlantirib borish uchun albatta o'rganishni to'xtatmagan bo'lsangiz kerak. Zuluklar haqida ma'lumotlarni kitoblarimiz bor. Shulardan olamiz. Undan qolaversa internetlardan izlab topamiz. Yangi kitob chiqqanini eshitsa, qidirib topib, Buxorodan topilmasa, Toshkentdan borib, izlab topib kelib o'rganamiz. Tabiiy bitta joyda turib qolish kerak emas. Har doim izlanishda bo'lish kerak. Zuluklarimiz mit tabib hisoblanadi. Ularning tabiati juda nozik. Sal soğukta yam, sal ısıkta yam çakmaydı. Bulada cüda küçülü itibar talap kılınadı zulüklarımızda. Kunora kunora suunu almıştırıp, toza su solup asrayımız. Biz bilamiz ki zuluk terapiye, yani geruda terapiye, zuluk bilan davolash qon bosimi, yani qon bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarda samarali natija ko'rsatgan. Ayollarning ginekologik kasalliklar, nozik kasalliklar bu borada ham zulukga ishonsak bo'ladimi? Bo'ladi. Masalan, kistalarda bo'ladi. Hay siklining buzilishida zuluk qo'ysa bo'ladi. Bepushtlikda yana zuluk qo'ysa bo'ladi. Nafas kasalliklari, ya'ni quloq burun lor kasalliklari bor-ku, masalan, deylik gaymarit. Gaymaritda zulukning natijasi qanaqa? Zulukning natijasi yaxshi, gaymaritda ham. Buning sohasida ko'z atroflari bilan qo'yiladi, shamollashlar bilan birga oladi zulukimiz. Gaymarit kasalligidan zuluk orqali butunlay xalos bo'lish mumkin. Azizlar, sog'lik, salomatlik haqidagi ma'lumotlarni, tavsiyalarni yetkazish bizning vazifamiz. Ularga nechog'lik amal qilish va sog'lom bo'lish esa o'zingizga bog'liq. Yaqinlaringiz uchun o'zingizni asrang. Kelgusi dasturlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.